Peşonam şur eken kısmetim qaro. O'zganing yori deb yuragim yaro. Malham izlab qalbga chunon qolganman. O'zganing yorini sevib qolganman. Uzoqdan bir ko'rsam shu menga bayram. Suratin qalbimga chizib olganman. Yaxshimas bu ishim bilaman lekin o'zganing yorini sevib qolganman. Bir oshiq yigitman, yuragim o'jar. Shu so'zimda mahkam turib olganman. Farhodi bor, mendan xushro'y va go'zal. O'shaning shirinin sevib qolganman.